qo'shig'ini ishqilib obro'ying borida do'sting sang omading kulganda osmon sang obro'ying borida do'sting sang do'sting uchun hatto joningdan ketsang chin do'st deganlaring soxta bo'lmasin do'sting uchun hatto joningdan ketsang chin do'st deganlaring soxta bo'lmasin kattalar aytib qo'yadi pasajlar orasida. Do'stingning kimligini bilmoqchi bo'lsang, musofirda sinadigan gap bor. Do'stingning kimligini bilmoqchi bo'lsang, yomon kuningda bilasan. Bu yomon kun bo'lishidan Alloh saqlasin kuyov. Bunday yaxshi kuningizda ham bilib olaverasiz. Yaxshi bayramona kayfiyatda o'tirganingizda ham do'stingiz kimligini bilib olaverasiz. Qarang, shuncha odam kichkina kilometr bosib kelmadi. Iloyim shunga yarasha baxtli bo'ling iloyim. Hammamiz baxt tilaveramiz, endi do'stim baxtli bo'l deyaveramiz. Baxtni yaratish o'zingiz qo'lingizda. Endi masofamizni hisobga olsak, iloyim keyin tarozi bo'lsin bu ham. Iloyim baxtli bo'ling, baxtingiz kelmasin. Allohim do'stlar aytib o'tgandek, cholarasizlar yigitlar. Soliha farzandlarni bersin. Iloyim biz ham qatordan ajralmagan holda xizmatda bo'laylik. Baxtli bo'laylik. Dushmanlarim ortingdan o'rganida halishir do'stga chaqar bo'libsing birsang dalbalar dushmanlarim ortingdan o'rganida halishir do'stga chaqar bo'libsing birsang dalbalar yurgan yo'llaringdan yiqilsang agar sir do'st deganlaring soxta bo'lmasin yurgan yo'llaringdan yiqilsang agar sir do'st deganlaring soxta bo'lmasin do'stga hamisha tayanch bo'larmish yiqilsang senga tirgak bo'larmish do'stni suyganlarni Alloh suyarmish chin do'st deganlaring soxta bo'lmasin do'stni suyganlarni Alloh suyarmish chin do'st deganlaring soxta bo'lmasin chin do'st deganlaring soxta bo'lmasin soxta bo'lmasin